Ja, da war das Schiffer noch drauf. Bulda bu sportga qatnashmagin. Degan kunlarimga ham yo'q, onajon, men shu yo'lni tanladim, chempion bo'laman deb o'z oldiga maqsad qilib qo'yardi u. Yo'q bo'lgan, chunki men maqsad qo'ygan edim, jahon chempioni bo'laman deb. Albatta bu Botir Rahmonovga katta minnatdorchilik bildiramiz, shunga rahmat aytamiz. Men ustozimni ishonchini oqlayman. Ishonib emas, aynan aql ishlatib jang olib boradi. Qishlog'imizdan shunday yigitlarni yetishib chiqqani mamlakatimizni ishonchli o'g'lonlarni qo'lda degani bor.
Savol beringlar, kim bilan urushdingiz? Nechta jang o'tkazdingiz? Qayerlik ekan? Assalom. To'g'ring. Qo'lini ushlab olgan. Bitta raqam. Da. Ayrat mana kelinglar. Menga. Nechalar? Ketdi. Ya ular qaytaman deb yurtimiz tinchlikni, xonadonlarni o'rtasida, xonadonlarning ham shaxsini Alloh nasib qilgan bo'lsin. Mana shu Botajonni ham shogirdlari hamisha mana shu yorug'lik bilan qaytishga Alloh nasib qilgan bo'lsin. Barchamizni xonadonlarga mana shu yaxshi kunlarga qo'l ochib duo qilib turishga Alloh o'zi nasib qilgan bo'lsin. Yurtimizga kelgan ofat, balo-qazolardan hammamizni omonlikka saqlagan bo'lsin. Alloh hamisha Yorulduğundan kaçtı, bazı yerlerinde parçalarında dinlendim. Kamandı, bana çekmiyorlar, doğa geçiyor. Ama size, doğa geçiyor, yakışıyor. Murad'ın Olimjon'un anası bulamam. Bugünkü günge erişken YouTube'da Olimjon'un YouTube'da dinleyen kursamızı. Olimjon'un bu YouTube'da erişkiye, kubler insanlarını qissasi bor. Masalan, ularning treneri Botir Rahmonovga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Olimjon travala olib kelgan paytlari ham ko'p bo'lgan. Balajon bo'ldi, bu sportga qatnashmagin degan kunlarimga ham yo'q, onajon, men shu yo'lni tanladimmi, chempion bo'laman deb o'z oldiga maqsad qilib qo'yardi u. 10 yoshidan boshlab shu sport bilan shug'ullangan Olimtoy. Ular yoqsa ham qishloq ko'chalari loy bo'lsa ham ketardi u. Piyoda qaytib kelgan kunlari ham bo'lgan zallada. Avtobuslar, damazlar yurmay qolgan paytda, yillar yaxlab qolgan paytda ham aka-akalasi piyoda borib kelgan kunlari ham bo'lgan. Sport nimasini tomosha qila olmadim. Juda ham nima desam hayajon bosdi. Voy, nima bo'lar ekan, natija nima bo'lar ekan? O'g'lim qanday natija erishar ekan, vatanimizni nimasini oqlarmikin deb juda ham kuchli hayajon bo'ldi menga. Olimjonning otasi bo'laman. O'g'lim Romrozov Olimjon shu kungi bo'lgan musobaqasiga jahon chempionati bo'ldi. Biz buni ko'pdan beri orzu qilardik. Biz bu Olimjonning bu g'alabasi bilan juda xursandmiz. Faqat men o'zim emas, balki butun qishloq xursandchiligimiz quvonchimizga sig'maydi. Bundan keyin ham mana shu O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'tarishga unga sabr tilaydi. Allohdan bardosh berishini tilaymiz. Har doim O'zbekiston bayrog'ini faqat yuqoriga ko'tarishni tilaydoshimiz. Sizda qanaqa jarayon kechdi o'sha sport musobaqasini tomosha qilgan holatingizda? Yo bir olim akaga bir sportga shu aynan shu sport turiga qatnashma degan fikrlar bo'lganmi, boshqa ish qilgan deb? Endi biz Olimjonga bu sport turiga qatnashmagan, boshqa sport yo'lini tanlagan deb aytgan paytimda yo'q ota. Men baribir bu sport turi bilan qachondir jahon chempioni bo'laman. Men ustozimni ishonchini oqlayman. Menga imkoniyat beringlar degan paytlar ko'p bo'lgan. Ustoz bu Botir Rahmonovga katta minnatdorchilik bildiramiz, unga rahmat aytamiz. Mana shu Botir Rahmonov buni muntazam shug'ullanmagani u bu darajaga yetishmas edi. Hamma ustalarimni minnatdorchilik bildiramiz.
Mana men shu qo'l jangi sport turi bilan muntazam ravishda 15 yildan beri shug'ullanib kelmoqdaman. Mana yaqinda 4-8 iyun kunlari jahon chempionati bo'lib o'tdi. Men ushbu jahon chempionatida faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Bundan juda ham xursandman. Menga shu yaqindan yordam bergan ustozlarimga kattakon rahmat. Jahon chempionati faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritganimdan keyin juda ham xursand bo'ldim. Chunki bu bir niyatim bordi. Shu niyatimga yetdim deyman. Allohga shukr. Hammaga rahmat deb qolaman. Ushbu qo'l jangi sport turi bilan 15 yildan beri muntazam ravishda shug'ullanaman. Ustozim rahmat. Ustozingizga o'z niyatlaringiz, tilaklaringiz aynan o'sha klubdagi boshqa tengdoshlarimizga. Ustozimga niyatlarim shu Rahmonov Fight Club jamoasidan bundan keyin ham bir yana jahon chempionlari chiqsin. Men juda ham xursand bo'laman. Shu Rahmonov Fight Club jamoasi Rukopashny Boy Sport klubi. Men shu yoshlarga maslahat beraman. Shu klubga kelib shug'ullanib va jahon chempioni bo'lishlariga maslahat beraman. Xolim aka, hozirgi oxirgi musobaqada nechta raqib bilan kuch sinashdingiz? Men bu jahon chempionatida 4 ta raqib bilan kuch sinashdim. Finalda rossiyalik sportchiga duch keldim. Rossiyalik sportchi 7-2 hisobida, ballar hisobida g'olib bo'ldim va jahon chempion bo'ldim. Sibir edi. Qiyin bo'lgan raqib bu final jangi edi. Haqiqatan rossiyalik sportchi juda kuchli sportchi edi. Shu raqib sal qiynaldim desa ham bo'ladi. Lekin ming qatla shukr, ballar hisobida g'olib bo'ldim. G'olib aka, aynan shu sport turini tanlashingizga sabab nimada? Bu men qo'l jangi sport turini tanlashimga sabab qo'l jangi sport turi ham barba usullari bor, qo'l usullari bor, hamma tomonlama tayyor bo'lganligi uchun men shu qo'l jangi sport turiga shug'ullanaman. Ham qo'l jangi sport turi qanaqadir qiziq sport turi. Shu qanaqadir paytlar bo'lganmi shu sport turidan qo'l siltab, bo'ldi ketaman. Bu sportni davom ettirmayman degan fikrlar yoki shunaqa bir kunlar bo'lganmi, qiyinchilik bo'lgan paytlari? Qiyinchilik kunlar bo'lgan, lekin bunaqa fikr yo'q bo'lgan, chunki men maqsad qo'ygan edim, jahon chempioni bo'laman deb. Shu maqsad sari yurdim va maqsadimga erishdim. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xursandmiz mana shu g'alabaga, mana shu erishgan natijaga. Olimjon Nomurodov shogirdimiz yuqori natijani ko'rsatdi. Bu natijaga biz to'g'risi aytsam, 2017-yildan beri erishishga harakat qildik. 2017-yil Moskvada bo'lib o'tgan jahon chempionatida 2-o'rinni oldi. O'shanda ozgina tajribamiz yetmay qo'lga kirita olmadik 1-o'rinni. Keyin 2019-yilda ham ozgina omadimiz kulib boqmadi, shunga ham natija ko'rsata olmadik. Mana xudoga shukr, Toshkentda bo'lib o'tgan jahon chempionatida 1-o'rinni oldi. Men o'ylaymanki, bu natijasi oxirgisi emas. Undan ham yuqori natija ko'rsatadi. Juda ham talantli sportsmen, juda ham yuqori nima deydi, intellektualni sportsmen. To'g'ri, o'ylab jang olib boradi. Bir pala parcha jang emas, kuchga ishonib emas, aynan aql ishlatib jang olib boradi va hamma xursand, ota-onasi, qarindoshlari, biz ham xursand. Bu nima deydi, Qashqadaryoni faxri deb hisoblaymiz. Bunaqa natijalar, bunaqa sportchilar o'zi 20 yilga bir marta tug'iladi. To'g'risida men ko'p trener aytishim mumkin, chunki ko'p qo'limizdan o'tgan sportchilar, ko'p undan ham balki talantli bo'lgan, lekin mehnat mehnatga как бы qochib bir oxirgacha bormaganlar bor edi. Mana bu shogirdimiz oxirgacha bordi va o'ylamagan, o'sha hozir mana bu havaskor yo'nalishdan o'sha professional yo'nalishga o'tib, o'zini o'sha yuqori natijalar ko'rsatishi, UFC degan promotionlar bor, Bellator, o'shalarga olib chiqishga harakat qilamiz. Mana Abdujonov farzandi, mana Olimjon, mana bugun jahon chempionligini olib mana qishlog'imizga tashrif buyurdi. Mana bu qishlog'imizning faxri bor. Mana shu ustozlarim bilan birga nima deyman, O'zbekistonimizning faxri bor. Mana shu qishlog'imizdan shunday yigitlar yetishib chiqqani bu mamlakatimizni ishonchli o'g'illarni qo'lda degani bor. Mana shu bitta farzand yetishib chiqqani bu qishlog'imiz O'zbekiston uchun katta faxr. Qolgan yoshlar ham mana shularga ishonib juda katta mashqlar qilib kelajakda ulardan ham yana chempionlar chiqadi deb o'ylaymiz.
من یوشیدن ترتیشو داداش شیردن نماد اوشو قچه ویلیک من آور بوره دیگه نمیمونه من شونچه مرتبه لگه ایرشده مینم من دولتمزگه رخبر رخبرمزگه رحمت برای گیرم منان هم زیاده بوسا منش توی لرگه منان زیاده بولو اتریلی همه هست منگه زنی اولم جان دیگه گیت بوسا چمپیون بوسن چمپیون بوسن ها من چون مرتبه جهان چمپیون بوسن فرانسیا قومه نماد یاپونیا قومه روسیا قومه همه دولتلر کمپیتلردن نسکلردن کیدی دخولردن آلدی هیدون دولای Потому что...
Klaras.